Assalomu alaykum, Avtodom obunachilari. Farg'onadamiz, центр damiz. Bitta Damas chiqib qoldi. Nasiyaga so'raganlarga, 2025-yilda emas, yil yangi Damas so'raganlarga nasiya savdoga ham, naqd pulga ham sotiladi. Краска lari toza. Пробег imiz 21 600 yuribdi. Чехол, полик bar, hamma yoq tayyor holatda, tomlargacha qilingan. Xo'p. 13 ballonlar qo'yilgan, yangi holatda. Metanlari bor. Xudo расход lari yo'q. Qo'ying turibsiz. Xo'p, do'stlar, mashinamiz narxi 7800, kami bor deyilyapti naqd pulga. Nasiya savdoga 2000 puli bilan, xudo xohlasa, 6 oygacha o'zaro kelishuv bo'ladi. Bank aralashtirmasdan nasiya savdoga beriladi, faqat Farg'ona bo'yicha beriladi, do'stlar. 2025-yil, краска lari toza, 21 600 пробег da, tayyor holatda, olib minishga tayyor sotilyapti. Nomerlari har doimgidek, nasiyachi akamiz bilsalaring kerak nomerlarini. Xo'p, 33 397 00 13 aloqa chiqaramiz, xudo xohlasa. 7800 naqd pulga olaman desalaring, 7800 kelishtirib beriladi, xudo xohlasa. Nasiyaga olaman desalaring, 2000 pul bilan 6 oygacha o'zaro kelishuv bo'ladi. Xohlasalaring, 6 oydan keyin hamma pulni beringlar, xohlasalaring, oyma-oy qilib bo'lib to'lab bersalaring bo'laveradi. Mashina tayyor holatda, ko'rdilaring, salon ham toza holatda. Kiraga chiqib ulgurmagan mashinamiz. O'zini ishiga minilgan mashina. Чехол, полик lar hammasi joyida. Расход lari, xudo xohlasa, yo'q. Olib minaverasizlar. Telefon qilaveramiz. Faqat Farg'onaga beriladi, do'stlar, nasiyaga.